assalomu alaykum aziz dindoshlar tajvid darslarimizga xush kelibsiz bugundan boshlab tajvid darslarini olib boramiz o'zi tajvid nima degani tajvid degani umumiy holatda aytadigan bo'lsak qur'oni karimda keladigan hamma belgilarni hamda o'qish qoidalarini o'rganadigan bo'limga tajvid bo'limi deb ataladi ho'p tajvid bo'limini o'qish uchun ya'ni siz o'rganishingiz uchun sizdan quyidagi uchta narsa talab etiladi birinchisi sizda tajvidli qur'on kitobi bo'lishi kerak hozir man sizga tajvidi qur'on kitobini ko'rsatib o'taman keyin siz arab tili harflarini to'liq bilishingiz kerak bo'ladi chunki aytib o'tganimdek ushbu bo'limda biz harflarni bir biriga qo'shish hamda qur'oni karimdagi hamma qoidalarni o'rganamiz ya'niki shu harflar ustidagi qoidalarni ham o'tamiz shuning uchun siz harflarni bilishingiz kerak bo'ladi agar siz arab tili harflarini umuman bilmaydigan bo'lsangiz youtube qidiruv bo'limiga arab tilida yozish va o'qish deb qidirsangiz o'ttiz beshta dars yuklaganmiz o'sha o'ttiz beshta dars orqali siz arab tili harflarini to'liq o'rgansangiz bo'ladi keyin ushbu tajvid bo'limiga qo'shilsangiz bo'ladi ho'p keyin arab tili harflarini bilish uchinchi sizda daftar bo'lishi kerak daftar mana ko'rib turibsiz manda ham matematika daftar sizda ham matematika daftar bo'lishi kerak qirq sakkiz yoki to'qson olti varaq bo'lsa juda yaxshi bo'lardi keyin albatta daftar bo'lgandan keyin bitta qizil va bitta ko'k ruchka ham bo'lishi kerak quyidagi talablarni bajarib bo'lganingizdan so'ng darslarimizga qo'shilsangiz bo'ladi agar siz tajidli qur'on kitobini topa olmasangiz biz sizga shu videoni ostida elektron variantini qoldiramiz ya'niki kitobingizga o'rnatib olib foydalansangiz ham bo'ladi endi tajidli qur'on haqida ozmasiga ko'rsatib o'taman shu kitobdan olishingiz kerak bo'ladi tajvidli qur'on deganda mana ko'rib turgan kitobingizga tajvidli qur'on deb ataladi buning boshqa qur'onlardan farqi mana e'tibor bering har bir harflar rangli holatda bo'ladi mana yashil ko'k mana qizil ko'ryapsizmi mana har bir harflar shunaqa rangli holatda bo'lsa bu tajvidli qur'on deb ataladi nega bundan olishimiz kerak chunki shundan qoidalarni o'tamiz hamda qoidalar bunda mana har bir mana shu rang bitta qoidani bildiradi shu Şu orqali siz shu orqali o'qisangiz iloji boricha tezroq o'rganishingizga yordam berishi mumkin ho'p bu kitobga keladigan bo'lsak bu kitob savdo markazlarida ellik ming so'mdan yuz ming so'm atrofida bo'ladi tushunarli tajidli qur'on bering desangiz hamma sotuvchilar biladi mana ko'rib olishingiz mumkin rangli bo'lishi kerake tushunarlimi har bir rang rangli bo'lishi kerak mana e'tibor bering shu sotuvchiga tushuntirsangiz u sotuvchi juda yaxshi biladi shu kitobdan olishingiz demak sizga tavsiya etiladi bugun birinchi darsimizni quyidagilarda o'tamiz ya'ni qarang bu harf, harf z harfi yaxshi bilasiz z harfini o'ztida quyidagi cho'pcha kelsa biz za deb o'qirdik to'g'rimi e'tibor bergan bo'lsangiz hozir buni nima dedim cho'pcha dedim to'g'rimi biz shu paytgacha buni cho'pcha yoki tayoqcha yoki shunga o'xshagan nomlar bilan atab keldik endi bundan buyog'iga biz quyidagi cho'pchani fatha deb ataymiz tushunarli ya'ni bu ismi o'zi arabcha ismi cho'pcha emas fatha deb ataladi ikkinchisi masalan z harfini tagida quyidagi belgi kelsa zi deb o'qirdik to'g'rimi osha o'sha o'qilish o'zgarmaydi bunda ham za bunda ham zi o'zgarmaydi lekin mana shu cho'pchani ismi o'zi kasra deb ataladi tushunarli demak ustidagi cho'pchani ismi arab harflarining ustiga keladigan cho'pcha fatha deb atalar ekan arab harflarining tagida keladigan cho'pcha kasra deb atalar ekan hamda mana arab harfini ustida to'qqizchaga o'xshagan belgi domma deb ataladi biz buni domma deb ataymiz ayrim adabiyotlarda zamma ham deb yoziladi tushunarli domma yoki zamma kim zamma desa ham urushmaymiz domma deydiganlar bilan urushmaymiz tushunarlia demak ikkita ismi bor ekan domma yoki zamma deb atalar ekan keyingisi z a zar mana yumaloqcha dedik to'g'rimi bu yumaloqchaning arabcha ismi sukun deb ataladi bugun asosiy o'tadigan birinchi darsimizning asosiy mazmuni shularni o'rganish bo'ladi demak arab harflarining ustiga keladigan cho'pcha fatha deb ataladi arab harflarining tagida keladigan cho'pcha kasra deb ataladi hamda arab harflarining ustiga keladigan to'qqizga o'xshagan belgi domma yoki bo'lmasa zamma deb ataladi quyidagi yumaloqcha esa sukun deb ataladi tushunarli chunki tajvid bo'limida bundan buyon biz bularni judayam ko'p ishlatamiz siz judayam yaxshi yoddab olgan bo'lishingiz kerak keyingi darsdan boshlab tajvidning oxirigacha shularni endi biz cho'pcha yoki bo'lmasa to'qqizga o'xshagan belgi yumaloq demaymiz bundan buyon buni fatha deymiz buni kasra deymiz buni domma deymiz yoki zamma desangiz ham bo'ladi quyidagi yumuloqchani esa sukun deb ataymiz tushunarli qoidalar o'zgarmaydi o'sha o'sha za zi zu zar oshu o'sha o'qilaveradi o'zingizcha. faqatgina ism buni fatha kasra, domma yoki zamma sukun deb atalarkanmiz hamda shular hammasi birgalikda fatha kasra, domma zam sukunlar bular harakatlar deb ataladi tushunarli demak harakatlar nima deganimda siz aytasiz fatha kasra domma zamma sukun shular hammasi birgalikda harakatlar deb ataladi manimcha tushuntira oldim deb o'ylayman endi qarang yanabtta narsa o'rganamiz endilikda alif harfini o'rganamiz qarang biz masalan oldin masalan buni o'qiydigan bo'lsak a ma ro hamaro deb o'qidik to'g'rimi biz buni nima derdik buni cho'pcha derdik to'g'rimi buni ustidagini ham tayoqcha derdik endi bu ismi nima ekan fatha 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 ismlari fatha lekin o'qilishi shu o'sha amaro deb o'qilaveradi bu fatha ekan uchalasi hamda mana bu yon, judeen, muhum, xusablan, yodlu, bol, Demek, ki, tayokshi, cho'pcha demaymiz endi buni buning ismi o'zini ismi bor ekan bu nima ekan alif deb ataymiz bu ham juda judayam muhim hisoblanadi siz yodlab olishingiz kerak bo'ladi demak quyidagi tayoqcha yoki cho'pchaning ismi nima ekan ertadan boshlab darslarimizda endi buni alif deb atay boshlaymiz alif qarang so'z boshia yozilganda mana quyidagi tayoqchaga o'xshab yoziladi mana misol amaro Bana, A, deyse, mana shundan foydalanyapmiz so'z o'rtasiga kelganda esa mana quyidagidek tayoqcha holatda kelishi mumkin yoki bo'lmasa o'zidan oldin harf bo'ladigan bo'lsa ulanish maqsadi o'z tayoqh holda keladi mana lekin ulanish maqsadi mana quyidagi cho'pcha qo'yiladi mana misol b buni bu o'zi kitobda olingan so'z edi mana b i mana qarang o'zidan keyingi cho'pcha bo'lgan qarang mana ulanyapti mana alif o'zidan oldingi harfga ulanish maqsadida mana bunday cho'pcha qo'yilyapti mana shuning uchun so'z o'rtasi kelganda shu holatda ikki holat yo bu yo bu holatda keladi mana ulansa undan oldingi harfga bu holat keladi mana ulanmasa bu holatda keladi bu so'z biz kitobimizda bora edi bi am royini degan so'z edi bi am royini biz buni kitobdan olganmiz buni testlarda ham juda judayam ko'p yechdik siz bilan tushunarli demak bu bi am royni deb ataladi endi bu quyidagi ustagi nima ismi nima buni desa quyidagi belgichani ismi esa hamza deb ataladi demak bugun biz quyidagi belgilarni o'rgandik birinchi quyidagi cho'pchani ismi fatha deyilar ekan tagida kelsa kasra deyilar ekan to'qqizga o'xshagan belgi kelsa domma yoki zamma deyilar ekan bu yumaloqni ismi sukun deb atalar ekan hamda shular hammasi birgalikda harakatlar deb atalar ekan hamda biz yana alif harfini o'tdik e'tibor bering alif harfi quyidagi holatda yozilar ekan lekin buni işte, o'qilishda hech qanaqa muammo yo'q aytib o'tganimdek o'sha o'sha holatda mana ustida cho'pchakelsa a deb o'qiymiz yettinchi darsda o'tgandik buni arab tilida yozish va o'qish dars yettinchi darsda o'tganmiz faqatgina ismini o'tyapmiz hozir bu alif deyilar ekan bu fatha hmm? bunisi kasra bu yerda doma yo'q ekan hop kasra bunisi nima ekan sukun deb atalar ekan hamda quyidagi belgichaning ismi nima ekan hamza deb atalar ekan tushunarli biz faqatgina hozir ismlarini o'tdik keyingi darsdan boshlab biz to'liq bularni qoidalar asosida ishlatamiz endi masalan keyingi darsda masalan bir partiya sifatida aytishim mumkin alif so'zida kelib deymiz mana qarang alif so'zida masal, kelib masalan ustida hech qanday belgi bo'lmasa bo'lmasabular bo'lmasligi mumkin shunaqa shuni tushunsangiz bo'ldi masalan alif so'zida kelib deganimda mana shu shuni tushunisngiz kerak mana mana shu alif deyiladi mana alif so'zi kelib ustida fatha bo'lsa mana tushunarli qarang alif so'zi kelib ustida fatha bo'lsa bu nima nimao'qiladi yoki bo'lmasa mana alif so'zi kelib tagida kasra bo'lsa kasra mana, bu pastagisi bu i o'qiladi xullas shunaqa bugungi darsimizda shularni ismlarini yaxshilab yodlab olish sizdan talab etiladi bu hamza mana ismini aytdik bu alif bu fatha bu kasra dom mazam maskun shularni yaxshilab yodlab olishingiz kerak bo'ladi keyingi darslarimizdan boshlab biz to'liq endi qur'oni karimdagi qoidalarni o'rganishni boshlaymiz bugungi darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi